O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati Kengashining 2020-yil 30-dekabrdagi parlament o'yinlari sport musobaqalarini tashkil etish va o'tkazish to'g'risidagi qaroriga muvofiq senatorlar va xalq deputatlari mahalliy kengashlarida deputatlari senat huzuridagi yoshlari parlamenti a'zolarini jismoniy tarbiya va sport bilan muntazam shug'ullanishga jalb qilish, aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, mini-futbol, voleybol, badminton va stol tennisi kabi sport turlarini ommalashtirish va uni yanada rivojlantirish asosiy maqsad qilib olingan o'yinlarning so'ngi Toshkent viloyati bosqichi shahrimizda o'tkazilgan edi. Unda Olmaliq deputatlari jamoasi mini-futbol bo'yicha birinchi o'rinni egallab, respublika hududiy bosqichida Toshkent shahri deputatlari bilan kuch sinashlari kerak edi. Joriy yilning 29 may kuni esa ushbu o'yin shahrimizda bo'lib o'tdi. Qizg'in kechgan musobaqa natijalariga ko'ra Olmaliq deputatlari jamoasi Toshkent shahri deputatlaridan iborat terma jamoasini 7-2 hisobiga mag'lub etib, respublika final bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritishdi. Fursatdan foydalanib deputatlarimizga respublika bosqichida omad va zafarlar tilab qolamiz.